Давай. Tortiling. 90 gradus, 90 gradus. Tortiling. 90 gradus. Tortilib, tortilib, ha. Bitta tortilib. Ikki, страховка ming bor. Gap yo'q. Bitta gapim qolyapti, usta. Aka, gipsokarton qimmat bo'lib ketyapti. Hozir men sizlarga, akalar, gipsokartondan ham arzon tushadigan потолок, натяжной потолок lar taklif qilamiz. Assalomu alaykum, Zulfiqor aka. Mana shu akamiz, qaranglar, mana ularni. Kvadratiga 70 minglik turlari ham bor. Oq va qora ranglari, bu gullilari sal qimmatroq chiqadi. Video davomida to'liq tushuntirib beramiz. Alangani qaranglar, akalar. Bu натяжной потолок ni установка qilish jarayoni, va issiqligini. Bu защитный плёнка sini olib tashlashyapti. U akamiz шпатель bilan tiqib chiqilyapti. Ochiq turibdi-yu. Натяжной потолок larda, akalar, har xil turidan bor. Agar bir xil rangisini oladigan bo'lsangiz, gipsokartondan ham arzon tushadi. Mehnati, material, usta haqlari bilan kvadrati 70 mingdan bo'lar ekan. Eng manaqa eng zamonaviy pechat bosadigan uskunalarni ham olib kelib qo'yishibdi. Buni sifatiga qaranglar. O'ta go'zal. Xullas, aloqaga chiqaverasizlar.